Elektroenergetikada aynan energetiklarning eng asosiy ish qurollaridan biri UVN haqida qisqacha. UVN nima uchun UVN deymiz? U указатель V высокое, N напряжение. Yuqori kuchlanishni ko'rsatuvchi instrument deyiladi. Mana bunday testerlardan foydalana olmaymiz, chunki yuqori kuchlanishda o'zini xavfsizlik masofalari bor. Shuning uchun mana bunday testerlar bilan masofaga yaqinlasha olmaymiz. Yuqori kuchlanishimiz bor yo'qligini UVN orqali tekshirib olamiz. UVN indikatori yuqori kuchlanishimizni mana bor yo'qligini ko'ryapti. Transformatorimizni yuqori kuchlanish tomonda yuqori kuchlanish chiqib turibdi degani. Transformator podstansiyalarda, yacheykalarda ish boshlashimizdan oldin, transformatorlarimizni ekspluatatsiyasida ish boshlashimizdan oldin har doim mana shunday instrument kerak bo'ladi va bu instrument orqali yuqori kuchlanish bor yoki yo'qligini ko'rib, tekshirib olib, ana undan keyin ish boshlashimiz mumkin bo'ladi.